Agar siz rahbar kreslosi bu ishonchli hamroh va yordamchi degan fikrga qo'shilsangiz, unda bizning yangiligimiz sizga albatta yoqadi. Unda biz ofis makoniga ham, uy kabinetiga ham mos keladigan funksional Gektor modelini ko'rib chiqamiz. Bunga uning ixcham dizayni va maksimal qulayligi sabab bo'ladi. Kresloning qoplamasidan boshlaymiz. U yuqori chidamliligi bilan ajralib turadigan Nappa ekocharmidan yasalgan. Bundan tashqari, bu qoplama kresloga va kabinetga jiddiylik muhitini baxsh etadi. Ayniqsa, bosh va bel qismi sohasidagi perforatsiyali naqsh alohida ajralib turadi. Funksional imkoniyatlarga kelsak, hayratlanishga tayyorlaning. Gektor 4-sinf gaz lift va sinxron sozlash mexanizmi bilan jihozlangan. Kreslo go'yoki sizga moslashadi. Belingizni ishonchli qo'llab-quvvatlaydi va umurtqa pog'onasiga tushadigan yukni kamaytiradi. Kresloning asos qismi xromlangan po'latdan tayyorlangan bo'lib, 150 kilogramgacha yukni ko'tara oladi. Shunga qaramay, model yengil va qulay harakatlanadi. Bularning barchasi poliuretan g'ildirakchalari sabablidir. Sizda hech qanday shubha qolmaganga va Gektor kreslosini xarid qilishga tayyorga o'xshaysiz. Agarda sizga bizning Gektor kreslomiz ma'qul kelgan bo'lsa, dafna.uz saytimizdan yoki showroomlarimizdan xarid qilishingiz mumkin.